Assalomu alaykum. Siz BBC O'zbek xizmatining bu nima degani tahliliy podkastini tinglayapsiz. Agar Ukrainani zabt etsa, Rossiya prezidenti keyin boshqa davlatlarga ham ko'z tikadimi? AQSh prezidentining bayon qilishicha, Putin Sovet imperiyasining bir qismi bo'lgan narsani qayta tiklashni xohlaydi. U shunchaki bir bo'lagini emas, butun Ukrainani istaydi. Jo Baydenga ko'ra, Rossiya prezidenti buni aniq qilib bildirgan. AQSh prezidentining da'vo qilishicha, agar olsa, Putin birgina Ukrainaning o'zi bilan cheklanmaydi. Sizningcha kim Polshaga nima bo'ladi? Belarusga, NATOga a'zo davlatlargacha deya savol qo'ygan Jo Bayden. AQSh prezidentining bu so'zlari uning respublikachi nomzod Donald Tramp bilan 28-iyun kungi ilk televizion debat chog'ida yangradi. Jo Bayden noyabr oyiga rejalangan AQSh prezidentlik saylovida ham demokratlardan bosh nomzod bo'ladi. Televizion debat chog'ida esa AQSh prezidentligiga qayta da'vogar bo'lgan nomzod Ukrainadagi urushning sabablari, ehtimoliy yechimlari va Putinga qanday bas kelish masalasi ustidan to'qnashgan. Ammo har ikkovlon ham Ukraina urushining to'xtashi uchun Rossiya prezidenti tomonidan ilgari surilgan so'nggi talablarni ham qabul qilmasliklarini bildirishgan. Putin o'zining yangi shartlar bilan o'tgan oy boshda chiqqan. U agar Ukraina Rossiya referendum yo'li bilan o'ziga qo'shib olgan 4 ta hududi va NATOga a'zolik da'vosidan voz kechsa, janglarni bas qilishlarini aytgandi. Jo Baydenning so'zlariga Rossiya tomonining munosabati hozircha imkonsiz. Putinning ham bu xususda biror bir bayonot bilan chiqqani halicha ko'rilmaydi. Ukrainaning suvereniteti va hududiy yaxlitligi esa uning prezidenti hech qanday murosaga bormasliklarini rasman va oshkora ta'kidlab kelayotgan mavzu bo'ladi. Voqealarning so'nggi rivoji boshqa tomondan. Postsovet makonida Ukrainadan keyin Rossiyaning keyingi nishoni qay bir davlat bo'lajagiga oid xavotirlar hanuz tinmayotgan. Qozog'iston bo'ladimi yoki O'zbekiston o'zining mudofaa salohiyatini yanada kuchaytirish niyatida ekanini allaqachon rasman va oshkora bayon qilib bo'lgan bir paytga ham to'g'ri kelgan. Oxirgi paytlarda rossiyalik shovinist siyosatchilarning Markaziy Osiyoga qaratilgan chiqishlari kuchaygan. Ular tomonidan Qozog'istondan keyin O'zbekistonning ham hududiy yaxlitligi va millat sifatidagi mavjudiyati ustma-ust savol ostiga olingan. Bunga O'zbekiston jamoatchiligining munosabati ham mamlakat mustaqilligi tarixida kuzatilmagan bir darajada jiddiy va keskin bo'lgani ko'rilgan. Markaziy Osiyo Shimoliy Kavkazdagi mavqei zil ketishi ortidan hozir Rossiya o'zining bor diqqat-e'tiborini qaratgan mintaqa sifatida ko'riladi. Postsovet makonidagi eng katta geografik va demografik hudud. Shunday ekan, bularning barchasi nima degani? Смотрите, у Путина в последние годы действительно вот такие как бы усилились проимперские взгляды. So'nggi yillarda Putinda sobiq Sovet respublikalariga nisbatan haqiqatan ham imperiyachilik ruhidagi qarash va siyosat shakllanmoqda. U ma'lum bir shaklda bu respublikalarning Moskvaga bo'ysunuvchi maqomini tiklashni istaydi, ya'ni qandaydir bir imperiya kabi. Masala faqat uning o'zi sobiq Sovet respublikalariga nisbatan nazorat hamda majburiyatlar qanday bo'lishi nuqtai nazaridan qay bir modelni eng maqbul deb topishidadir. Menimcha, u aynan Sovet modelini tiklashga intilmoqda. Chunki Sovet modeli bir tomondan ma'lum ma'noda Rossiya saltanatining davomi edi. Ammo shu bilan birga o'z tushunchasidagi sotsializm mafkurasiga amal qilish bilan mahalliy darajada iqtisodiyot, infratuzilmani rivojlantirish kabi Moskvaning ham zimmasida ma'lum majburiyatlar bo'lgan. Putin albattagi sobiq Sovet respublikalariga nisbatan bunday majburiyatlarni o'z zimmasiga olish niyatida emas. Lekin Putin ularning siyosati, ayniqsa tashqi siyosatini nazorat qilmoqchi. So'z katta ehtimol bilan ko'proq Varshava shartnomasini eslatuvchi qandaydir bir modelni tiklash haqida borayotgan bo'lishi mumkin. Bu ittifoqning a'zolari rasman mustaqil bo'lishgan, ammo Moskva ularning tashqi siyosatlarini nazorat qilgan. Menimcha, bunga o'xshash model uni to'liq qoniqtiradi. U Ukrainaga ham xuddi shunday maqsadda bosim qilmoqda. Бывшим советским республикам, но он хочет контролировать их политику. Putin Ukrainaning rasman mustaqil davlat sifatida qolishiga qarshi emas, ammo Ukraina o'z tanlovi, tashqi siyosati va ittifoqchilarida cheklangan bo'lishi va Moskvaning irodasiga zid bo'lgan ittifoqlarga kirmasligini istaydi. Ya'ni bu tashqi siyosat ustidan ko'proq nazorat degani. U xuddi shu maqsadda Moldova va Gruziyaga qarshi gibrid urushlarini boshladi. Agar u o'zining maqsadiga erishsa, Kiyevning tashqi siyosati ustidan o'zining to'liq nazoratini o'rnatsa, bu albatta Varshava shartnomasiga a'zo davlatlarning o'zlariga ham xavf tug'diradi.
Putin ularning NATOga kirmasliklari yoki bu tashkilotdan chiqishlari uchun ularning ham tashqi siyosatlari ustidan qandaydir ta'sirga ega bo'lish, nazorat qilishni xohlaydi. U bu haqda alohida to'xtalib ham o'tgan. O'z vaqtida Sharqiy Yevropa davlatlarini NATOga kirmasliklari bilan ogohlantirib, qizil chiziqlarni ham chizib bergandi. Hozir bu masala uning kun tartibida emas. Biroq u sobiq Sovet davlatlari ustidan nazoratni qo'lga kiritishi bilan bu masala uning kun tartibiga chiqadi. Yevropa ittifoqi va ayniqsa NATOdan uzoq turishlari uchun Polsha, Vengriya va boshqalarga bosim o'tkazishni boshlaydi. Gap shu haqda ketyapti. To'liq egalik qilib, butkul nazorat qilish haqida emas. Ya'ni maqsad ularni faqat tashqi siyosatlari doirasida nazorat qilish. Sobiq deb atalgan makonni Rossiya o'zini nazorat ostida saqlab qolishga intilayotganligi, bunday niyati bor ekanligini nafaqat Rossiya prezidenti, balki uni atrofidagi Kremldagi deylik mulozimlaru ommaviy axborot vositalari, propaganda kanallari hech qachon yashirmagan. Uning faqatgina agarda sobiq Sovet makonini Sovet ittifoqi deb atalmasa-da, mazmunan eski bo'lsa ham shaklan boshqacharoq bir shaklda qaytarmoqchi bo'lganligini, hattoki u ko'p yillar oldin Rossiya quyidagi to'g'riroq prezidenti quyidagi bir iborasida ifoda etgan, ya'ni Sovet ittifoqining qulashi, parchalanishi 20 asrning eng ulkan geosiyosiy fojiasi bo'ldi deb aytgan edi. Ya'ni pushaymon bo'layotganligi, o'sha yoki qum savotganligini bir boshqacharoq ifodasi bo'ldi shu bayonot. Oxirgi paytlarda, ayniqsa Ukrainadagi bo'layotgan urush kontekstida ham bunday bayonotlar, bunga o'xshash shu niyatlar ekspertlar ayniqsa orasida, tahlilchilar, olimlar, tarixchilar deylik Rossiyada yanada avj olib ketdi bunday gaplar. Ammo mana shu bayonotlarga, shunday gaplarga zid holda, ya'ni o'ziga o'zi zid holda yaqindagina Putin o'zi o'ylayotgan bo'lsa, Sovet ittifoqini biz tiklamoqchi bo'lyapmiz deb o'ylayotgan bo'lsa, katta xato qiladi. Qanday qilib bizni bunday niyatimiz bo'lishi mumkin, agar ana o'sha Sovet ittifoqi aholisida musulmon aholisi katta bo'lib o'sib borayotgan aholi bo'lsa, bunday niyatimiz albatta bo'lmaydi bizda deb gapirgan edi. Bu g'alati bayonot bo'lgan edi, chunki Sovet ittifoqini tiklash niyati yo'q ekanligini din bilan bog'lab gapirish g'alati bo'lib tuyulgan edi. Qanday bo'lmasin, nima niyati bormi yo'qligidan qat'iy nazar, men o'ylashimcha sobiq Sovet umumiy siyosiy tizimga yoki davlatiga qaytish ehtimoli endi yo'q, bunday imkoniyat yo'q. Ularni mustaqil siyosati hech qachon va mustaqilligini o'zgacha ko'rishi hech qachon Sovet ittifoqini qandaydir shaklda bo'lsa ham tiklashga yo'l qo'ymaydi. Ну, это то же самое, вот это как бы мы видим на практике, что страны Центральной Азии вот сейчас уже... Bu ham xuddi shunday narsa. Biz Markaziy Osiyo davlatlari hozirning o'zida Moskvaning qosh-qovog'iga qarab, uning g'azabini qo'zg'ashi mumkin bo'lgan qadamlardan o'zlarini tiyib harakat qilishayotganini amalda ko'rib turibmiz. Ya'ni ular tashqi siyosatda allaqachon cheklanganlar. Albatta, ular ko'p qutbli tashqi siyosat olib borishga intilishmoqda. Lekin bunga to'lig'icha muvaffaq bo'lishayotgani yo'q. Bu ularning Ukraina urushiga bo'lgan munosabatlarida ham ko'rinadi. Ular ushbu masalada rasman betaraf qolishlarini bayon qilishdi. Ammo Ukraina va Rossiyaga nisbatan mavqelari farqli. U yoki bu shaklda ko'proq Moskvani qo'llab-quvvatlashga moyillar. Agar Rossiya Ukraina ustidan nazoratni qo'lga kiritsa, bu Kremlni, Putin tuzumini ruhlantirib yuboradi. Ular hozirgisidan ham ko'proq nazoratga ega bo'lish uchun Markaziy Osiyo davlatlariga ham bosimlarni kuchaytirishlari mumkin bo'ladi. Ammo Xitoy bunga muvozanat bo'lishi mumkin. Chunki Xitoy ham xuddi shu narsani istaydi. Ularning Markaziy Osiyoga ta'sir qilish bobida qandaydir tarzda o'zaro kelishib olishlari kerak bo'ladi. Agardaki Ukrainada g'alaba qozonib qolsa, endi bu taxmin, Rossiya boshqa Sharqiy Yevropa mamlakatlariga bo'ladimi, sobiq Sovet respublikalariga bo'ladimi, tanklari bilan urush qilib kirib kelishi ehtimoli kam desak ham, ya'ni devorda bunday hujumlar ko'rinishda tahdid qilmasa ham, lekin siyosiy bosim kuchayishi mumkin tomonidan deb taxmin qilishimiz mumkin. Negaki, bu bosimni hattoki hali g'alaba aniq qo'lga kiritmasidan ham oldin mana hozir ko'plab respublikalar ham Sharqiy Yevropada ham sobiq Sovet makonida his qilyapti, sezyapti.
shuning uchun ham buni endi g'alabani to'liq olib qo'lga kiritgan davlat Rossiya albatta o'zining bosimini ham kuchaytirishi mumkin bo'ladi. Har holda bunday niyatni biz boshqa bir konseptual nuqtai nazardan, doktrinal nuqtai nazardan asoslashimiz mumkin demoqchiman. Ya'ni Rossiya doim Ukrainada urush bo'lish bo'lmasligidan qat'iy nazar, sobiq Sovet makonini o'zining ta'sir doirasidan, nazoratdan qo'ldan voy bermasligi intilib kelgan va o'zligi o'zga kuchlar, dushman kuchlar deb sanagan g'arbiy davlatlar, NATO bo'ladimi, AQSh bo'ladimi, ularning ta'siri shu makonda kuchayishiga doim qarshilik qilib kelgan. Ana shuning uchun ham bu siyosat o'zi doimiy xarakterga ega deb hisoblasak, endi agar u Ukrainada g'alabaga erishsa-ku, o'ziga ishongan holda albatta bunday siyosatini yanada kuchaytirishi mumkin deb taxmin qilishimiz mumkin.